Hozir chegaraga kelgan yangi modelimiz G7. Chunki kafolat talab qilib kelgan motoridan, korobkasidan, mosida ish chiqib kelgan. Yana bitta yangilik mana sizlarga, yangilikni yomoni. Buni motor 2lik atmosferali motor. D bilan minsa bo'ladi deydi. Aziz obunachilar, avtomat minivan yangisidan so'ralinglar. Mana sizlarga yangisi. Xudo xolasa buni obzorlarini qildik. Obunachilarimiz ichida sotib olganlar bo'ldi. Bor ekan mana xudo xolasa yana obzorini chiqaryapmiz. Jack M4. Assalomu alaykum, Barakat o'z YouTube kanaliga xush kelibsizlar, qadrdonlar. Hozir sizlarga ushbu avtomobilni va ushbu avtomobilni obzori va narxlarini Feruz akam bilan o'sha China Motors avtosaloni menejeri Feruz akam bilan tanishtirib o'tamiz. Feruz aka, kel endi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, sog'-salomatmisiz? Omonmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchashlar yo'qmi aka? Omonmisizlar? Rahmat, duoga shukr aka. M4 ni to'g'risi xalqimiz yaxshi suydi. Shuning uchun yana bir video qilaylik. Bu yetmagan obunachilarimizga, ko'rmagan do'stlarimizga bir qator ko'rsataylik va narxidagi o'zgarishlarni ma'lumotlarini beraylik deb yetib keldik aka. Shunday aka. Xo'p, buni motori M4 mashinamiz mana hozir avtomat korobkalari bor, mexanika korobkalari bor. Avtomat korobkasi har doim 9 kishilik keladi. 9 kishilik bo'ladi. B kategoriya keladi. Keyin shuni mexanika korobkasi bor, 11 kishilik. 11 kishiligi bor mexanikali. Ha. U 11 kishilikka D kategoriya kerak bo'ladi. Bunisi avtomat korobkani B kategoriyada haydasangiz bo'ladi. B bilan minsa bo'ladi. Shunday. Mana shu kadrda oldi yoqasiga o'tib olaman, davom etamiz aka. Xuddi shunday. Operator aka, sizga eng katta rahmat. Xo'p, buni motorlarini aytib o'tdik, B bilan minsa bo'ladi deydi. Motor 1.8mi buni? Buni motor 2lik atmosferali motor bo'ladi. 2lik atmosferali bo'ladi, avtomatligini hisobiga. Avtomat korobka. Lekin oldi ko'rinish nima deyapti bu narsalar? Juda chiroyli oldi ko'rinishlar. Agar avtomat korobka olmoqchi bo'lsangiz, xato qilmaysiz. Nimagaki qulayliklari juda ham ko'p, komfortli. Komfortli. Ichida hamma usullari bor. 2lik motor. Ham benzin tanlamaydi. Ha, benzin tanlamaydi. Yaxshi 80 bo'lsa, behijolat. 80 mi 90 mi farqi yo'q. Bo'ladi. Osha oldini olsangiz, bir qator ko'rsatib beramiz aka buni ham. Motorini? Ha, motorini ochsangiz. Bir ko'rsataylik. İçide nima yashiringan buni, nima holat, nima deydi, nima ahvol deydi. Shunaqalarni bir ko'ramiz. Inshaalloh. Bismillah. Mana akam aytgan 2 litrli atmosferali motor. Atmosferaliligini yana bitta plus tomoni, misol uchun metan qo'ysalaring, behijolat sho'radi sizlarga muammo keltirib chiqarmaydi. Endi turbina ham muammo keltirib chiqarmaydi, uning asosiy muammosi qimmatligida. Bunga arzongina metan o'rnatsanglar bo'ladi. O'sha 4-inchi pokoleniya ham. 4-inchi pokoleniya 350 dollar atrofida o'rnab ketadi. Agar turbina bo'lganda 800 ga boryapti o'zi hozir shu kunda. Xo'p, aka buni motorlari inshaalloh sinovdan o'tdi aka. Xuddi shunday, Jack firmasi O'zbek sinovidan o'tdi, ya'ni. Jack firmasi Xitoyda eng takomillashtirilgan yaxshi firmalardan uje sinovdan o'tgan. Jack firmasi qo'rqmasdan mashinani olsangiz bo'ladi. Hamma talabiga javob beradi. Javob beradi. Kafolatlari qanaqa aka? Kafolatlari 1 yil kafolat beramiz. 1 yil kafolat beriladi. 1 yil yoki 30 ming kilometr. Endi ochig'ini aytaman, Feruz akam China Motors'ga yangi kelgan menejer, to'g'risini aytish kerak. Agar aka siz kelganingizdan beri eshitdingizmi buni, misol uchun kafolat talab qilib kelgan motoridan, korobkasidan, mosida ish chiqib kelgan Jack'ni ko'rdingizmi hozirgacha aka? Shu vaqtgacha bironta mijoz ko'rganingiz yo'q. Unda unaqa muammo bilan kelishgan yo'q. Nimaki hozir bizni xalqimiz uchun dolzarb savol shu. Nimaki o'zi bir yildan o'tdi kelayotganiga boshqa bo'lyapti, yangilik emas. Qanday sinovdan o'tayotgani ma'lumot yetkizdik. Xo'p, motorlari yaxshi, ABS konditsioner, o'sha tormozniy sistemalari juda ham baquvvat. Tormozni anaqa motorlari ham kattagi. ABS sistemasiga, tormoz sistemasiga kelsak, ABS, EBD sistemalari hammasi bor. Bor. Konditsioner oldida adelni, orqasida alohida bo'ladi. Ha, konditsionerlar. O'z turgan joyidan ishlatsangiz bo'ladi o'zingizga qulay qilib. Tushunalim. Orqalarini bir ko'raylik buni. Orqalarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Mana. Ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Bir butilka fantasi bilan ekan, ishda tutib tursang, fanta. Sig'imlari juda yaxshi. Katta chiqib ko'rsatib berasiz endi qanday nima bo'lyapti. Ochig'i kamera qo'limda bo'lmaganda men o'zim chiqib ko'rsatardim sizga. Mana orqa yana difuzorlar berilgan. Ey akam. Bo'ylari normal. 1.80 bor-a bo'yingiz? Bor, bor. 1.80 atrofidagi odam mana shunday o'rnashib turibdi, demakki bu degani yaxshi holat. Pollarimiz kavralin, ko'rib turibsizlar, yaxshi.
har bir haydu yo'lovchiga remellar berilgan i difuzorlar boshqarish uchun bu yerda chiroyli displey va deflektorlari bor, knopkalar berilgan. Adini shu yerni o'zidan rigofa qilib olsangiz bo'ladi. Boshqarsa bo'ladi, aka. Tushunarli. Endi hali ko'pchiligimizga savol tug'iladi, aka, avtomat korobka benzin rasxoti qanaqa, aka? Shuni aytaylik. Avtomat korobka benzin rasxoti maksimum 9-10 litrgacha bo'ladi. 9-10 litrgacha bo'ladi. 9-10 litr bo'ladi. Tushunarli. Orqa salonni ko'rdik. Endi eng asosiysi haydovchi o'rindiqlarini bir ko'rsatib o'tamiz. Nariyadan bitta aylanib o'tib, aka, shuni ham ko'rsatib berasiz. Xo'p bo'ladi. Bismillah, ko'ringlar. Yo'q. Santa ko'lachilar yurganmi bunda deymi? Lekin atmosfera boshqacha bunda. Avtomatligiga avtomatlari alyuminiydan ishlangan, juda chiroyli. Avtomat korobka. Avtomat korobka multirul. Multirul uji. Monitorni ko'rib turasizlar, klimat kontrollari. Monitor zavodskoy bo'ladi. Aha, zavodskoy. Monitori bor, bu joyi yumshoq, ajoyib. Chiroyli ishlangan, kobalt ali. Dop qo'yilgan joyi o'xshagan. Bu yerda ham barlar bor, podstakanlik. Joylari juda katta, bemalol. Bemalol o'rnasada bemalol haydab ketish imkoniyatini beradi. Metta rezetka 100 bi port ko'rib turibsizlar. Yana nima aytishimiz mumkin? Plafonlar degandek. Mashina orqada ham yo'lovchilar uchun 100 bi portlar bor. 100 bi portlar orqalarda ham zaryadka qilib joylashgan. Keyin buni podlokotniklar ham mana bunaqa podstakanliklar ham orqada ham bo'ladi har bir passajirlar uchun. Passajirlar uchun bo'ladi. Bo'ladi. Tushunarli. Obunachilar, menimcha mashina sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Kommentariyada qoldirasizlar. Endi esa orqa bagajnigini bir ko'rsatamiz. Bo'ladi. Yerizaki, mashina qora. Aka, bunga tonirovka nima bo'ladi endi? Tonirovka qilib beryapsizlarmi? Tonirovka qilib beramiz. Tonirovka qilib berishadi, do'stlar, bonus sifatida. Bu oxirda aytadigan gapi-da o'zi. Buni eng katta plusi menga yoqadigan narsasi, bu orqa o'rindiq taklanib, oldiga taklanadi, mana akan. Yotadi va ana unisi ham chiqadi, shu ham ko'tarilib. Mana sizlarga kattagina bagajli bo'lib xizmat qila oladi. Orqada ancha-muncha narsalar qo'yish uchun joy metda, anaqa dvorniyga suv qo'yadigan ekan bu tomonda. Bu tomonda dam kirat turibdi deb menga berib qo'yishibdi uje. Yaxshi. Endi yuxona ochig'ini aytaman, o'rindiq pastga tushganda katta emas, lekin o'rindiqni hali taklanishini hisobga oladigan bo'lsangiz, yuxona sifatida foydalansa bo'ladi. Orqa oynamiz mana chala ochiladi, ya'ni sal shamollatishga yaraydigan darajada. Balonlarimiz sifati yaxshi, aka, yumshoqlik darajasi. Balonlar almashtirish shart emas. Almashtirish shart emas. 215 ga 65, 16 razmerli. 16 razmerli quyma diskli. Yaxshi, buni aka, hozirgi nalichi bormi hozir bunda? Bundan nalichida hozircha bo'ladi. 10 kun 15 kunda kelyapti, ammo o'zining chegarada tayyor turibdi. 10 kun 15 kunda agar 100% to'lov qilsalar, olib berishga harakat qilamiz. Olib berishga harakat qilinadi. Puli qancha endi shunda, aka? Bu hozir avtomat korobka varianti. Buni narxi 28500. 28500 dollar. Mexanikasi qanchaga keladi shuni? Buni mexanikasi agar 100% to'lov qilsalar, hozir 10 kun ichida olib berishga harakat qilamiz. 50 dona bitta partiya kelyapti mexanikasidan. Mexanika. 11 kishiligidan. Tayyor bo'ladi. 11 kishilik mexanikasi narxi 22 ming bo'lyapti. 22 ming dollarga do'stlar mexanikasini minasizlar, 28 mingga sizlar avtomat minishingiz mumkin. Endi yana bitta yangilik, mana sizlarga yangilikdi, yomoni. Shahar krossoveri, u shahar krossoveri dishli bilan chegaralanmaymiz. Juda katta chiroyli mashina, Jack GC8 avtomobili. Bu test drive'da yozib beribsizlar, aka, test drive'ga ham beryapsizlarmi buni? Beramiz. Test drive'lari ham bor. Agar haydab ko'rmoqchi bo'lsalar, shaharingizda test drive qilib ko'rishlar mumkin. Bu mashinamizdan ham nalichida tayyori bor. Nalichida bor, tayyori, parktroniklari bor ekan. Agarda buni to'liq obzorini xohlaganlar bo'lsa, pastda kommentariyada yozib qoldiringlar, sizlarga to'liq chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Aka, buni narxi qancha endi shunda? Ana orqa qismlari. Bu mashinamizning narxi hozirda 418 million bo'lyapti. 418 million. Xuddi shunday. Buni ham qulayliklari juda ko'p. Bonus-bonuslari qanaqa aka bunga? Tonirovkalari bor ekan-a o'zi. Zavodskoy tonirovka bilan keladi. Zavodskoy tonirovkalari bilan keladi.
Agar Barakat Uz kanalidan kelsalar, chiroyli chiqib qaberalanadi. Bo'ldi do'stlar. Endi yana bitta savol aka shu joyida jaklari mana hozir M3, M4 deyapmiz, GC8 deyapmiz. Undan tashqari yana har xil modellarini bilamiz jakdan. Sizlarda ham bir yangiliklar bo'lyaptimi aka? Nima yangiliklar bor endi? Yangilik bo'ldi, xudo xohlasa. Hozir chegaraga kelgan yangi modelimiz Jak G7. Jak G7. Arafada, nimada, tamojniyda chegarada tayyor. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsangizlar, nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqsa, inshaalloh. Aloqaga chiqsangiz bizga, biz to'liq ma'lumot beramiz. Jak G7 haqida narxlari qanaqa bo'ladi, hammasini tushuntirib beramiz. Xudo xolasa, hamma ma'lumotlari beriladi. Undan tashqari, yana bitta modelimiz olib kelish niyatimiz bor, pikap. Pikap. Jak modelini pikap varianti ham chiqyapti. Shunisini ham ketiramiz. Sizlarga agar qiziq bo'lsa, bemalol pastda raqamlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqib, so'rasangiz mumkin. Xudo xolasa, do'stlar, bundan tashqari ham yangiliklar bor aka. Akamizga doimgidek eng katta rahmat aytamiz aka. Allohdan joningiz sog' qilsin. Ma'lumot o'rnida manzilda aytib o'taman. Orqamizda Qumariq mosti, ro'para-ro'para joylashgan ikkita Mustang zapravka va o'ng tomoningizda China Motors Feruz aka inshaalloh xizmatingizda aka. Alloh yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Aziz obunachilar, sizlar bu Jak mashinalarini olishdan qo'rqmasdan olsangizlar bo'ladi. Nimagaki bizda zapchas temasidan, mavzusidan umuman muammo bo'lmaydi. Zapchas savol bermayapman. Magazinlarimiz bor. Pod zakaz любой zapchaslarni keltirib beramiz. Naliçida мелочи zapchaslari hamma narsasi bor. Misol kuzovnoy detallisini, xadoy detallisini olsangiz bo'ladi. Bo'laveradi. Biroq muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa. Akam shu yerda sizlarni kutib olarlar aka. Joningiz omon bo'lsin, salomat bo'ling. Obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Rahmat aka sizga ham. Kuzatishda davom etinglar. Yangiliklar inshaalloh hali oldinda. Hammalarga rahmat.